Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin oddiy masalalarda ham muzokaradan qochyapti. Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock Ukrainani Rossiya agressiyasiga qarshi kurashda qo'llab-quvvatlash uchun unga qurol yetkazib berishni davom ettirishga chaqirdi. U Berlinda kecha Federal hukumatning ochiq eshiklar kuni munosabati bilan o'tkazilgan nutqida Rossiya prezidenti Vladimir Putinni tanqid qildi. Baerbockning so'zlariga ko'ra, Putin xalqaro gumanitar huquq sohasidagi hamkorlik kabi umumiy masalalar bo'yicha ham muzokaralar olib borishdan bosh tortadi. Shuningdek, boshqa agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qavisqilarda mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyora 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir qarorlari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Varshavli baba, Panterala 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Bu mamlakatlarni mojaroni hal qilishda vositachi sifatida qabul qilishdan ham bosh tortyapti. Vazir yig'ilish ishtirokchilaridan birining Germaniya hukumati Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushi harbiy emas, diplomatik yo'l bilan tugatishga yordam berish uchun nima qilyapti degan savolga shunday javob berdi. Baerbockning ta'kidlashicha, hozircha muzokaralar yo'li bilan urushni tugatishning iloji bo'lmagani uchun Germaniyada tanlash imkoniyati bor, yo'q hech narsa qilmay qo'l qovushtirib o'tirish yoki ruslarning kelgusidagi oldinga siljishini to'xtatish uchun harbiy jihatdan qo'llab-quvvatlash.